Amir Avtosavdoda sizlar uchun arzon narxga yaxshi Gentra mashinasi. 2019-yil 153 ming kilometr masofani bosib o'tgan 3-pozitsiyasi, avtomat korobkasi bo'ladi, akalar. Mashina краска lari абсолютно top toza, qimmat lentlar qo'yilgan, archa balonlargacha ham qo'yilgan, balonlar ham yaxshi holatda turibdi. Salon qismlarini ko'rishingiz mumkin. Salonlar ham zo'r holatda turibdi. Mashinaga yaxshi чехол itida ko'rlik solingan. Полностью шумка largacha ham qildirib qo'yishibdi. Поколение temir gaz balonlar установка qilingan, optra stoplargacha ham qo'yib qo'yishibdi, akalar. Kuzov holatlari ham zo'r holatda turibdi. Mana shu yerda рихтовка qilingan joyi bor ekan, краска tegmagan, o'zini uchun bir qator tekshirtirib, проверка qildirib olaverasizlar. Narxini, akalar, sizlar olib maza qilib minishinglar uchun bo'ladigan narxi deyaptilar. 9900 dollar baholanadi. 9900 dollarga 2019-yil 153 ming kilometr masofani bosib o'tgan, minishga tayyor, краска lar top toza, 3-pozitsiyasi, avtomat korobka Gentra mashinasi. Egalar nomerini qoldiramiz. Telefon qilib baraka qilishingiz mumkin, akalar. Amir Avtosavdoda sizlar uchun arzon narxga yaxshi Gentra mashinasi. 2019-yil 153 ming kilometr masofani bosib o'tgan 3-pozitsiyasi, avtomat korobkasi bo'ladi, akalar. Mashina краска lari абсолютно top toza, qimmat lentlar qo'yilgan, archa balonlargacha ham qo'yilgan, balonlar ham yaxshi holatda turibdi. Salon qismlarini ko'rishingiz mumkin. Salonlar ham zo'r holatda turibdi. Mashinaga yaxshi чехол itida ko'rlik solingan. Полностью шумка largacha ham qildirib qo'yishibdi. Поколение temir gaz balonlar установка qilingan, optra stoplargacha ham qo'yib qo'yishibdi, akalar. Kuzov holatlari ham zo'r holatda turibdi. Mana shu yerda рихтовка qilingan joyi bor ekan, краска tegmagan, o'zini uchun bir qator tekshirtirib, проверка qildirib olaverasizlar. Narxini, akalar, sizlar olib maza qilib minishinglar uchun bo'ladigan narxi deyaptilar. 9900 dollar baholanadi. 9900 dollarga 2019-yil 153 ming kilometr masofani bosib o'tgan, minishga tayyor, краска lar top toza, 3-pozitsiyasi, avtomat korobka Gentra mashinasi. Egalar nomerini qoldiramiz. Telefon qilib baraka qilishingiz mumkin, akalar.